Assalomu alaykum, birodarlar. Mana shu ko'rib turganlaringda faqat shu rangi qolganligi uchun 55 mingdan qilib beriladi. Cho'ntakli, to'rtinchi sinfgacha tushadi. Velvet matosi, matosi eng удар matolardan, bilgan biladi, bilmaganlar uchun o'ta ham chiroyli, o'ng'imaydi, yo'q bo'lib ketmaydi, shilta bosilib qolmaydi. Bular kashmir, kashmir ham shunaqa. Kashmir ko'rib turganlaring mana shu hammasiga вышивка urilgan, вышивка kashmir yo'q bo'lib ketgungacha turadi. Расцветка lari o'ta ko'p, har xil расцветка lar bor. Mana bundan faqatgina shu rangidan qolganligi uchun buni 20 ming qilib beramiz. Maktablarga ichidan yotarsiz, unda kiysa ham bo'ladi. 6 sinf, 6 yoshga, 7 yoshgacha, birinchi sinfgacha tushadi maksimum, bo'lmasa 6 yoshgacha tushadi. Bularni 45 ming qilib beramiz. Расцветка lari har xil bo'ladi. Доставка ni Telegramga o'tib заказ turaverasizlar, ishtonchalari bor. O'zi rangidan bo'ladi ishton ham, bilasizlar. Bu 6 yoshgacha tushadi. Standart. Cho'ntakchasi bor, o'ziga o'xshagan kichkinagina cho'ntakcha. Заказ qilmoqchi bo'lganlar, ha, bu yangiliklarimiz chiqdi. Yangiliklarimiz ham 55 mingdan qilib beramiz. Ko'ryapsizlar, xil xil. Eng chiroyli ranglar. Bizda doim eng chiroyli ranglar qo'llanadi, chunki sotishga qulay bo'lishligi uchun. Mana tedagilarni 54 mingdan. Bular tepa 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 past, ya'ni yubkali. Ishton emas, bunga o'xshab shim emas, yubkali. Заказ qilmoqchi bo'lganlar Telegramga o'taverasizlar. Bu haligi palto bo'ladi o'sha matosidan. Drap. Drap mato. Bemalol заказ turaverasizlar. Оптом narxi. Har xil narsalarimiz bor. Telegram gruppamizga o'tinglar, narxlarni keyin hammasini narxlarini qo'yganmiz. Eng muhimi, mana shuni olib qolinglar, ulgurib qolinglar, Telegramga o'tib заказ turinglar. Chunki bundan tepasini o'zini shunaqa narxda sotilganda.